Rayhon hidlaringni yuzlarimga sep. Ayen seni chiroyli tuqqan. Ayasini. Doldir. Jinni. Soat necha oldi? Demasang qaydan chiqib olding sen? Bor xonangga yo'qol. Aka, kim qo'shig'imni she'rimni aytyapti? Hamma joyida Doldir gaplashtirmaysizlar ekanmi sizlar? Betimga suv sepib nima deyapsan? Telefonda gaplashyapman, ha? Suv sepib deyapsan, atirgul sepib deyapsan. O'chada uni ne sen hammaga yana deysanmi sen? Ertamangacha uxlatmasdan. Bor, bizni xonadan yo'qolib qol. O'chirasan men uningni. Olma musullaringni. Uxla sen ham. Onangni gaplashaylik hozir. Uylanaman men u qizga. Hammaga ashlab deyapsan, o'mi? Ishxonadagi ashladlarga uylanaman deyish Buni tug'ilganda uni yo'rgakda qisib qo'ygan shekilli miyasi qisilib qolgan buni. Miyasi katta bo'lmagan. Sumayni miyasi yirib qo'yganmi? Ha? Bu noqulay joyda tug'ilganda bu noqulay joyda. Ishonaman. To'ydim sizlardan. Bor, qolmagin bu yerda. Ikki oylardan to'ydim men. Biz ham sendan to'ydik. Bor, Bor, yo'qol. Bor. Qolma bu yerda. 12 dan keyin bizni xonaga kirma, bor. Biz ham uxlaymiz.